Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bu kanalda siz Compass 3D dasturida 3D modellashtirish bo'yicha o'zbek tilida darslar topasiz. Video darsliklarimiz davomida biz oddiydan murakkabgacha bo'lgan loyihalar orqali 3 o'lchamli chizmalarni bosqichma-bosqich o'rganamiz. Maqsadim sizlarga foyda bo'lish va o'zbek tilida Compass 3D bo'yicha batafsil va sodda darsliklar yaratish. Chunki bunday darsliklar o'zbek tilida juda ham kam. Men imkon qadar har bir bosqichni sodda tilda va sekin-sekin tushuntirib boraman. Shu orqali nafaqat siz, balki men ham o'z bilimlarimni mustahkamlayman. Bugungi birinchi darsimizda dastur ochilganda ko'rinadigan boshlang'ich oynasi bilan tanishamiz va albatta birinchi kichik 3D buyumimizni yasashni boshlaymiz. Do'stlar, sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar men uchun juda ham muhim. Keling birgalikda 3D modellashtirishni o'rganishni boshlaymiz. Shu joyda bitta narsani iltimos qilib qolardim. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasida hammasiga belgilab qo'ysangiz, yangi videolar o'tib ketmaydi. Obuna bo'lgan bo'lsangiz, darsni boshlaymiz. Qani ketdik. Xo'sh, do'stlar, Compass 3D 2023 dasturini ochganimizda mana shunday oyna paydo bo'ladi. Bu yerda hujjat turlari ko'rsatilgan. Detal 3D detal yasash uchun, ya'ni 3 o'lchamdagi detallarimizni mana shu yerda yasaymiz. Zborka bir nechta detallarni birlashtirish uchun kerak bo'ladi. Keyin chertyoj A4 yoki chertyoj A3 ikki o'lchamli chizma tayyorlash uchun kerak bo'ladi. Fragment kichik chizmalar yoki elementlar chizish uchun kerak bo'ladi. Odatda biz 3D modellashtirishni boshlash uchun detal hujjatini tanlaymiz. Bugungi video darsligimizda mana shu detalni ko'rib turganinglardek 2D da chizilgan detalni 3D da 3 o'lchamda chizishni o'rganishni boshlaymiz. Buning uchun biz sazzatni bosamiz, detalni tanlaymiz, keyin eskiz yaratib olamiz. Keyin bizga yordamchi chiziqlar kerak bo'ladi. Buning uchun vertikalniy premaya chizig'idan foydalanamiz. Bizga parallelniy premaya kerak bo'ladi. Parallelniyda ikkita tomondan yoki bitta tomondan foydalansak bo'ladi. Mana bitta tomoni, ikkita tomoni mana bunaqa bo'ladi. Xo'sh, bizga detalni uzunligi kerak. Mana shu qismi kerak. Bu yerdan bu yergacha bo'lgan qismi kerak uzunligi. Xo'sh, biz 30 deb belgilab olamiz. Keyin gorizontalniy bitta chiziq mana shu joyiga qo'yib olamiz. Yo'q, mana shu joyiga qo'yib olamiz va bu yerdan bittali chiziq 15 mm qilib qo'yib olamiz. Keyin bizga kerak bo'ladi отрезок. Отрезок mana shunday uzun chiziq yotqizib olamiz. Asosiy основной chiziqda bu. Keyin biz yordamchi chiziqdan yana bitta foydalanamiz. Bu yerda две прямая qilsak, mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Bu yerda darajasini 245 qilib olamiz. Mana do'stlar, juda ham oson. Bu yerni uzunligini 15 mm qilib olsak, mana. Keyin buni bu tarafga ko'chirib o'tkazishimiz kerak. Mana bu ikkita chiziqni bu tarafga ko'chirib o'tkazishimiz kerak. Ya'ni bu boshqatdan chizib o'tirmasligi uchun, bu yoqdan boshqatdan chizib o'tirmasligi uchun juda ham foydali. Xo'sh, zerkalniy отразит degan joyi bor. Mana shundan foydalanamiz va buni o'rtasi, mana shu chizmani o'rtasi, mana shu o'q hisoblanadi. O'ng tarafiga ko'chirib o'tkazadi. Keyin biz qalinligini hosil qilib olishimiz kerak. Buning uchun birinchi navbatda mana bu kerak emas chiziqlarni olib tashlashimiz kerak, yordamchi chiziqlarni. Buning uchun chercheniyaga kiramiz va удалить вспомогательный yordamchi chiziqlarni o'chirib tashlash. Mana. Keyin biz yordamchi chiziqlardan yana foydalanamiz, lekin boshqacha. Xo'sh, mana bu yerdan 2 mm qilib qalinligini tanlab olamiz. Keyin mana bu yerdan ham 2 mm tanlab olamiz. Bu yerdan bu yerdan endi biz chizib chiqamiz. Do'stlar, ko'rganinglardek mana bunaqa qimirlab ketishi mumkin. Buning uchun biz ortogonalniy chercheniyadan foydalanamizda. 90 gradus va 180 gradusda tekis yotadi, gorizontalniy vertikalniy tarzda tekis bo'ladi. Chizmani shunday chizib olamiz va mana shu yerdan birlashtiramiz. 2 mm, mana shu yerdan 2 mm. Keyin bizda ortiqcha joyi bor. Ko'rganinglardek. Tak, hozir birinchi yordam chiziqlarni o'chirsak ko'rinadi. Mana shunaqa ortiqcha joylarni usich кривый degan joyi bor. O'chiramiz. Agarda yetmayotgan bo'lsa, qanaqadir chiziq yetmayotgan bo'lsa, удлинить до ближайшей degan joyi bor. Mana shu yerdan misol uchun mana bu yergacha chizishimiz, qo'shimcha chizish kerak bo'lsa, удлинитьdan foydalanamiz.
qo'shimcha chizib beradi. Usich кривой bo'lsa, ko'rganinglardek umuman teskarisi. Xo'sh, keyingi navbatda biza qiladigan ishimiz mana bu holatga keltirish edi. Mana bu holatga keltirib detalni chiqarishimiz. Ya'ni element выдавливаниyadan foydalanamiz. Xo'sh. Do'stlar, bizada mana bu yuzadan ikkala tarafiga o'tkazishimiz kerak bo'lsa, symmetrichni degan joyi bor. 15 qilib olamiz. Mana tayyor. Keyingi navbatda bizada detalimizda teshiklar bor. O'sha teshiklarni teshib chiqamiz endi. Xo'sh, bitta poверхность tanlaymiz. Создать eskizni bosamiz. Yordamchi chiziqlardan yana foydalanamiz. Bu yerda parallelniy prямая bor. O'lchamini ko'rsak 15. 15 ni markazini topishimiz uchun 7,5 qilamiz. Keyin 7,5 qilamiz. Xo'sh. Bu yuza ham bir xil tekislikda bo'lgani uchun bu yerga ham qo'yib olamiz. 7,5. Endi окружность degan joyiga bosamiz. Chunki bizga окружность qo'yib chiqishimiz kerak edi-ku. Mana detalda окружностьni bosdik. Endi diametrni 8 qilaylik. Keyin biza teshishimiz uchun вырезать выдавливаниyadan foydalanamiz. Bu yerda через все bo'lsa, mana shu detalni mana shu yerdan mana shu yergacha bo'lgan qismi через все oxirigacha degan narsa bu. Do obyektda bo'lsa, mana shu yerdan mana shu yergacha bo'ladi. Mana. Keyingi ishimiz mana bu yuzani tanlab olamiz. Xo'sh, nima qilamiz? Yordamchi chiziqlardan foydalanamiz. Parallelnidan. Keyin mana shu o'lcham 30 bo'lsa, yarmi 15 bo'lsin. O'rtasiga qo'yamizda biz 13 qilamiz. Bu yoqdan ham 13. Keyin gorizontalniy bitta mana shunaqa chiziq qo'yib olamiz va окружностьni bosamiz. Keyin 8 diametrda окружность chizib olamiz. Keyin yana вырезать выдавливание teshdi. Xo'sh. Tayyor chizmaga o'xshadimi? Endi bizada ko'rgan bo'lsanglar, mana bunaqa burchakni silliqlanishi bor. Ya'ni skrugleniyaси bor. Har bir burchaklarida bor. Endi buni qanday qilamiz? Biza mana shu yerdan skrugleniyanini tanlab olamiz. Bosamiz, diametrni 1 qilib qo'yamiz yoki xohlagan o'lchamingizni tanlab oling. 3 qilsak, misol uchun 3 mana bu yerni bosamiz. Burchaklarni tanlab chiqamiz xullas do'stlar. Qarabsizki, chizmamiz tayyor. Do'stlar, keyingi darsimizda mana shu chizmani mana bunaqa listga olib o'tkazishni o'rganib chiqamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kattakon. Videoga izoh yozib, like bosib qo'yishni esdan chiqarmang.